Hammaga telefon qilib chiqaman. Уже nomeri. Mana Farg'onada yana bitta am Ana chiqqan shu. Skrinshot qilib qo'ydim, bag'riyman. Farg'onali ekan. Bigo Life'da o'tirishibdi o'zlaricha, nima qilib, o'zbek qizlarni parod qilib, bolalar bilan yorishib, mana. Hali qilaman, Max, 10 marta aytdingiz o'zi ham. Nima derkan u? Aytmoqchi ekan til qilib. Zarina, assalomu alaykum. Qalaysiz? Oskar, salom. O'zlaricha Nima qilyapsan sen? Man bu qanday? O'shanga короче bir sharoitga qarab, qaraydi, qaraydi. Yo, to'xta, bu zaryadga. Ey, qoldirib yuboring, Dilya. Ey, nima, Ko'la, yagona deb chaqiruvding, iltimos. Mana. Nima? Ey, nima edi? Xullas, ana misol uchun kim yozsa sizga, Olishdi, keyin. Max yozdi, Maxga deb bosib turib, qanday подписка bor, общаться bor, и hali telefon qiladigan mablag' nima bor. O'sha bitta bossangiz, telefon qilib gaplashaverasiz. Agar sizda Farg'onalik. Подписка qilgan bo'lsa, и siz trans olsangiz faqat shunaqa. O'zlaricha. Haliroq telefon qilaman. Попозже буду звонить всем, пожалуйста, поймите меня, сейчас у меня зарядка садится. Ahadjon, salom. Ruscha aytib yubordim endi. O'zbekcha gapirib charchab. O'zbekchaga tushunishmadi. Ha, o'shanga ruscha перевод qilib yubordim. Gap yo'q, rahmat. Bizga yaxshimisiz sizlar? Yaxshimiz, rahmat, sizlaringchi? Salom. Salom. Ishlar qalay, yaxshi, o'zingiz qayerdasiz, sir bo'lmasa. Nima sir? Pod Moskvadaman. Salom, o'sha oshiq bola. O'zlaringni bir ko'ring. Mumkin. Yo'q, bizlarda ko'rish. Agar tanish bilishlari bo'lsa, Bandit Aliyo. Nomeri ham bor menda. Oh, man Samarqanddanman. Ha. Ha, endi Samarqandliman deb oldi. Ana 0101 ga telefon qilib yuboringlar. Ikki marta nomerini. Ey, o'qigim kelmayapti, Marat, allo. Вы живем с одного города. Макс, мы? Не поняла. Magadan. Salom qizlar, salom, salom sizga ham, Husniddin aka. Siz aytdim, tez, срочно, o. Samarqandlikni shevashi bunaqa bo'lmaydi birinchidan. O'tayapti shunaqa buyruqlar deng. Немедленно deb qo'yadilarmishda. Ko'rdimi uni rasmni? Kasb o'tirsin, ko'radi rasmini ham. YouTube'ga ketyapti u. Basharing qursin, ahmog'im. Конечно. Dubayga salom. Ketdi Dubayga javob. Yaxshimi, yaxshi, rahmat. Ahadjon, o'zingizdachi, nima bo'lyapti? Девушка, siz tel qilib yuboring. Ibragim, telefon qilolmayaptilar, Dilafruz opam. Voy, nima dedi, brata? Tomi ketibdi, dorisini ichmabdi, brata. Ay, dorisini ichmagan, shuning uchun man seni nogin o'tib qoldi. Qanaqa trans? Man hozir mana o'tiribman-u, trans ochib shunaqa. O'tir. Boshqa narsaga ham o'tir bilar. Ha. Uqalab o'tirdi jalab. Farg'onali ekanda, aka, tanish bilishlarga rasmi. Qanday ochadi transni? Kirganingizdan keyin как бы hamma anaqalari turadi, rasmlari, kirgan nima. Keyin pastroqni qarasangiz, bunday tumaloq kameraga o'xshagan narsa bor. O'shani bossangiz, уже trans ochgan bo'lasiz. Azimov keldi. Ali bittasi yozib qo'yolmaysizlarmi qizlar deb nimadan uyalaylik? Biz biror narsa qilyapmizmi uyatli? Ha, sikishib yotishibsan-u, jinni. Одного города Узбекистана. Нет, Макс. Gunoh. Sardorbek, nima gunoh? Samir, alo, salom hammaga. Единый salom. Rahmat kattakon. Xo'p, rahmat.